Yangi yil muborak bo'lsin. Kirib kelayotgan yil har bir xonadonga tinchlik, fayz-baraka olib kelsin. O'tayotgan yilning barcha tashvishlari ortda qolsin. Yangi yil esa yangi umidlar, ezgu niyatlar va yorug' orzular bilan boshlansin. Har bir kuningiz quvonchli xabarlar, samimiy tabassumlar va qalbingizni ilitadigan lahzalarga boy bo'lsin. Yangi yilda eng katta boylik sog'lik sizga hamroh bo'lsin. Qalbingizda xotirjamlik va shukronalik hissi doim yashasin. Qilingan mehnatlar o'z samarasini bersin. Boshlangan har bir ish muvaffaqiyat bilan yakunlansin. Oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz va do'stlaringiz doimo yoningizda bo'lib, hayotingizni mazmun va mehr bilan to'ldirsin. Alloh har biringizga keng rizq, mustahkam iymon, toza niyat va go'zal taqdir nasib etsin. Yangi yil hayotingizda yangi sahifa ochib, ezgu maqsadlar sari dadil qadam tashlashga kuch-quvvat va ishonch bersin. Bayram kayfiyati qalbingizni tark etmasin. Har bir kuningiz yangi yilga munosib bo'lsin. Kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diydor. Yangi yil baxtli kunlarning davomi.